Ish, ish. Jannatni eshigini ushlaymiz-u, ruchkasini inshaalloh. Halqami, ruchkamizni ushlaganimizda ish o'shanda tugaydi, akalar. Siz bilan mandan zo'ri ham tugatalmagan ishni. Tugamaydi bu. O'lsak ham tugamaydi. Наоборот, ishni haqiqiysi o'lgandan keyin boshlanadi. Hatto hayotga javob berish kerak, qilgan ishlarga javob berish kerak, u problema ham. Ish, gap qisqasi, jannat eshigi ushalganda endi ish tugaydi. Nima demoqchiman? Ish tugamaydi, akalar. Unga boray, to'y, futbol, oshnalar bilan o'tirish, ish, falonim bor, po'kunim bor. Ota-ona uyda o'zi yakka o'tiradi, qarigan, 50, 60, 70 yashar. U bizni ikkita nonimizga emas, mehrimizga zor bo'ladi. Mana endi tushunyapsiz hozir. Bolamiz bizni 3 soatda sog'insa, biz bolamizni 30 minutda sog'inamiz.